Avtomobil tanlashda qiynaladigan do'stlarim, bugun Haval Julion haqida gaplashamiz. Haval Julion bu 3-pozitsiyasi bo'ladi. Narxi 329 million 900 ming so'm. Motori 1.5 turbina va 4 silindrli 150 ta ot kuchiga ega, 7 bosqichli robotlashtirilgan bo'ladi. Faralarimizga keladigan bo'lsak, faralarimiz tur lupali sertifikatli LED farlari bilan jihozlangan va old parkovka datchiklari bor. Tumanga qarshi tumanlik va old resho'tkalari glansiyaviy, juda ham chiroyli, ideal qilib, o'ziga mos qilib yaratilgan avtomashina hisoblanadi. Xo'p, razmer diskalarimiz R18 bo'ladi. G'ildirak bazasi 2700 da yo'l sathidan balandligi 1.90 tashkil qiladi. Mashinamizning uzunligi 1.47, eniga 1.87 va balandligi 1.58 ni tashkil qiladi. Xo'p, salon qismimizga keladigan bo'lsak, perforatsiyalangan sun'iy charm bilan qoplangan bo'ladi. Yumshoq plastikli torpedka, 6 stenani sozlovchi 6 ta yo'nalishdagi elektronlik knopkalar, 2 zonali iqlim nazorati va eng qizig'i 64 xil rangda bemalol tanlasiz bo'ladigan salon podsvetkalar, 360 aynalasiga kamera, old parkovka datchiklari, kruz nazorati, intellektual chap berish funksiyasi. Ta'kidlab o'taman, bu juda ham zo'r, juda ham ideal. Ya'ni to'qnashuv oldidan mashin o'zini juda ham yaxshi his qiladi va avtomatik intellektual chap beradi to'qnashuvga. Xo'p, 12.3 dyumli sensorli displey, audio tizimimiz 6 ta dinamikli bo'ladi. Undan tashqari bakovoylarimiz avtomatik qayriluvchan va bakovoyimizda slipoy zonalari bor. Xo'p, bundan tashqari avtomatik parkovkalanish tizimi mavjud. Shunchaki komanda berasiz va ishini yopasiz, mashin o'zini avtomatik parkovka qiladi. Undan tashqari atmosferani go'zallashtirish maqsadida tom qismimiz polniy panorama. Xo'p, bagaj hajmimiz umumiy 400 litrni tashkil qiladi. Shaharda uncha-muncha krossoverni damida berib qo'ygan Haval Julion ataga 329 million 900 ming so'm. Sizlar bilan